Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina Sanjarbek Zokirov, Apparat Obzor kanal. Bugun ishoninglar 2024-yilni bomba video bo'ladi desak, hech mubolag'a bo'lmaydi. Chunki ko'pchilik bizdan so'rashgan bu narsa haqida, ya'ni apparatni kreditga olsa bo'ladimi degan savolga bugun javob topdik. Birinchi do'konimizni biz obzor qilamiz. Buning uchun albatta sizlardan bitta like, podpiska bosib qo'yasizlar va biz obzorni boshlaymiz. Tayyor bo'lsalar biz ketdik. Aziz obunachilar, biz boshladik. Bugun mana shu do'konimizni bu video bilasizlar, obzorni videolarimiz bor va reklamni videolarimiz bor. Bugun reklamni video bo'ladi. Ya'ni mahsulotlarni har bittasini ko'rsatib beramiz. Narxlarini esa telefon orqali gaplashsanglar bo'ladi. Hozir birinchi do'konga kirishimiz bilan ko'zimizga tashlanadigan narsalar bular gitara. Hozirgi kunda eng zo'r trendli narsa, hamma to'ylarga borsanglar ham, konsertlarga borsanglar ham, uyda, boshqa joyda, hamma joyda baribir gitaraning o'rni boshqacha. O'shaning uchun gitaralardan boshladik. Xo'p, gitaralarimiz dizayniga, sifatiga, firmasiga qarab narxlanadi. Mana bu oddiy, eng oddiylari mana shu. Hozirgi kunda 650-700 ming atrofida chiqadi eng arzoni. Endi bu yerda bu arzon gitaralarimizni xil-xillari bor, ranglari demoqchiman. Ya'ni mana ko'rib turibsizlar, sizlarga qaysi rang yoqsa, o'sha rangni xarid qilsanglar bo'ladi. Endi hamyonbob asosiysi bulut to'lishga bor. I bizda mana bu gitaralardan tashqari yana qolgan gitaralarimiz bor. Buni tepada ikkinchi qatorda ko'rsanglar bo'ladi. Bular ham qimmat emas. Eng arzoni 900 ming, 750 ming, 800 ming, 1 million, 1.5 million ketaveradi narxlari. Mana tepada qancha tepalashgan sari shuncha narxlari ham qimmatlashib ketaveradi bu yerda. Bular ham 1.5 milliondan boshlanib 2.5 milliongacha ketaveradi. Kimgadir skripka kerak bo'lsa, xohlagan turda skripkalar bor. Uni ham narxlarini mana shu videoning tagida nomer qoldiramiz. O'sha raqamlar orqali telefon qilib gaplashib olsanglar bo'ladi. Endi bu yoqda ham gitaralarimiz bor. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Bular ham qimmat emas. Bor yo'g'i o'sha 800 ming, 850 mingdan boshlanadi, 2 milliongacha ketaveradi.
Gitaralarning aksessuarlari ham bor mana, remenlari xohlasanglar, mana bu yoqda remenlar har xil turdagi bor, xohlaganini olib ishlatib mazza qilsanglar bo'ladi. Mana gitaralarning aksessuarlari, simlarini xil-xilagacha bor, XL larigacha bor deydi o'sha joylar. Mana kapada dastur desanglar, unaqasi ham bor, quloqlar desanglar, quloqlari ham bor. Har xil endi sizlarga nima kerak bo'lsa, o'zlarga xohishlar bo'lsa, hammasini xarid qilsanglar, o'zlar xohlagan narsani kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Endi gitaralarimizni davom etamizda, gitaradan tugatib keyin apparatga o'tamiz. Gitaralarimiz mana bu yerda eng brendovilari bor. Shu Yamaha deymiz, Yamaha yana boshqa turdagi eng zo'rlari mana shu yerda. Bu yerda 2.5 milliondan 4-5 milliongacha bor. Endi именно sizga qaysi biri yoqishini bilmayman, chunki obzorning video bo'lganida mana shu gitara mana shuncha mana shu yerda ishlab chiqarilgan deb aytardim. Endi hozir bu shart emas, chunki reklamli video tez-tez o'tkazishimiz kerak, vaqtimiz ham chegaralangan bo'ladi. Endi biz pultlardan boshlasak, keyin kolonkalarga o'tib ketamiz, mikrofonlarga o'tib ketamiz. Mana va nihoyat Dynacord'ni ham o'sha muddatli to'lovga, halol muddatli to'lovga olsanglar bo'ladi. Bu narsani bugungi kunda bilasizlar, narx-navolarni hamma joyda har xil, uni firmalari boshqa yoki boshqacha bo'lishi mumkin. Endi ko'raverasizlar, bular eng arzoni misol uchun 5 million atrofida chiqadi bu narsalar. Yo'q, menga qimmatroqroq desanglar, mana bu yerda pachkalar bosib qo'yilgan 4 kanalli pultimiz, masjidlarga, karaoke'larga, kichkina shu to'yxona nimagadir kafelarga bemalol yetadigan shu 4 kanalli aktivni pultlar. Bularning vatlarini yana biz video qilib chiqarganmiz. Keyin bizda bu do'konda ko'rdim, mana yaqinroq olib kelamiz. Mana Yamaha X8D degani bor ekan. Bu ham 8 kanalli mono ekan. Vidlari nu normal. Orqalari mana asosiysi arzon ekan, menga yoqdi. 2.5 3 million atrofida chiqadi deyapti. Endi gaplashaverasizlar uni, chunki telefon nomerlari beramiz. Kimdir muddatli to'lovga olmoqchi bo'lsa, boshqa narx bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizda aybga buyurmaysizlar. Biz faqat reklamli video qilib chiqaryapmiz. Endi bu yoqdagi kolonkalardan bir ko'rib o'taylik. Kompleks o'rashadiganlarga mana tepada turgan ikkita kolonkamiz firminni kolonka ekan. Hozir narxlari har xil, hozirgi kunda 1000 dollar, 2000 dollar komplektni qilib olishingiz mumkin. Mana oq kolonkalarimiz ham 2500, 2000 atrofida chiqar ekan shu turishi. Endi bu JBL kompaniyasiniki, chunki firminni bu o'sha zavoddan yig'ib kelingan, shu kraskali qilingan. Endi kimdir to'yxonasiga yoki o'sha restoraniga oq dizaynni xohlaganlar uchun ekan bu. Lekin ichida baribir qora kolonka bo'ladi. Davom etamiz obunachilarimiz. Mana tepada xohlasanglar xuddi shuni o'sha 725 ni qora variantidan bor ekan. U ham komplekt tagida nizlari bilan bor. Hozir endi stollarimiz bor, shuning uchun alohida ola olmadik. O'zi misol uchun bunga o'xshab 2.5-3000 dollar atrofida chiqadi. Endi nima qo'shishingizga bog'liq, chunki ustitul qo'shasiz, unga pult qo'shasiz, mikrofon qo'shasiz, narx-navo oshib ketaveradi. Bu hozirgi videomiz yanvar oyidan chiqyapti. Yanvar oyida, ya'ni 2024 yanvar oyidan chiqyapti. Xohlasangiz balki 2025 kelarsizlar, shu narx bilan shu narx bo'lib qolmaydi. Keyin yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Yaqinda video chiqardim, uyda video chiqardim. 4000 dollarga tushdi apparat. To'g'ri, kolonkalari eski bo'lishi mumkin, lekin anaqasi nima? Pultlari, kondensator protsessori hammasi yangi. Bitta odam kommentariyada yozibdi, bu apparat dedi 200 dollarga arziydi deyapti. Bo'ldi, 200 dollarga arsa, men dedim, sizga 200 dollar emas, 2000 dollar beraman, mana shundan 10ta yig'ib berasiz dedim. Yo'q, shu odam. Mana shu yerda qoldirib ketaman, shu screenshot qilib, shu odamga yozinglar, shu odamga yozinglar, bir ko'rsin. Uyiga bor, top borlar, 200 dollardan men 4000 dollarga qilib bergan apparatni qilib beryapti ekan. Ko'ramiz. Biz esa davom etamiz. Sintezator so'raganlarga mana uchebni sintezator, xudo xolasa, bu sintezatorlarimizni ikki xili bor ekan, pastda yana bor ekan, ko'p. Menimcha do'kon kichkinalik qilgan uchun menimcha chiqarishmagan. Bu tarafdan olsangiz ham bo'ladi bemalol. 812 model ekan bu uchebni, aniq bilaman, chunki undan oldin obzor qilganmiz. Narxlar unaqa qimmat bo'lmaydi, adashmasam shu 250-300 dollar atrofida chiqadi bular, chunki uchebni hammasi o'shaning uchun shunaqa chiqadi. Endi buni ham xil-xillari bor ekan, professionalisi ham, boshqasi ham, shunga qarab olaverasizlar. Endi mikrofonlarimizga bitta to'xtalib o'taylik.
Hozirgi kunda trendga chiqqan o'sha Stabgilda 960 modeli bu do'konimizda ham bor. Bundan ochib obzor qilganmiz. Xohlasangiz mana bu joyda qoldirib ketaman. O'sha joydan ichini ochib ko'rganimizni obzorni ko'rsanglar bo'ladi. Ve bu yerda shu Stabgilning arzonroq variantlari ham bor. Hozirgi kunda 250 dollar atrofida chiqyapti bu mikrofonlar. Endi do'koniga qarab yoki sifatiga qarab ham narxlar ketaveradi, chunki har xil bo'lishi mumkin. Bularimiz 190, 180 dollar atrofida. Bu ham yaxshi mikrofon. Endi simli mikrofonlarimiz ham bor. Mana Shure asosan ko'p bu yerda. 58 o'zim ham ishlataman bundan. 57 dan ham bor. Lekin Shure'da mikrofonu yetmeydi, to'g'risi zo'r mikrofon. Chunki brend va dunyo tan olgan narsalar. Keyin mana bu yerda Zuko kartalar bor. Mana bu yerdan mana shu mikro mana shunisi zo'ri, xudo xolasa men anchadan beri izlatgandik mana shundan. Xohlasanglar shu yerda bor ekan. Keyin nima bo'ldi? Yana Zuko kartalarimiz bor. Qolgan Zuko karta, eng asosiysi zapchaslar ham bor. Mayda-chuyda zapchaslar, uni ham xohlagan paytlarda bittanasi kerak bo'lib qolsa ham olsanglar bo'ladi. Eng asosiysi hozirgi kunda hamma do'konlarda bor, shu viloyatlarga taksidan berib yuborish, o'zimizda ham bor u xizmat. Telefon qilsanglar oladigan bo'lib, haqiqatdan shu taksidan berib yuborishimiz mumkin. Endi mana stoykalarimiz bitta ko'rib olaylik. Mana bunaqa stoykalarimiz, mana bunaqa deydi-yu. Endi nomi organ qo'yiladi ko'pchilik. Xohlasa Dynacorta ham qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Mana DJSki ham bor, DJSki pult, kompyuter qo'yib olasiz tepaga. Xohlaganinglar endi kim nima deydi? Fokusga qarab deydi-yu. Mikrofon stoykalarimiz, pipeter stoykalar bor. Kolonkani stoykalar bor. Отдельно mana pipeter kichkinasi desanglar, unaqasi ham bor ekan mana hozir. Ko'tarib ko'rsatib boraman. Bu endi hamma do'konda bor. Endi nomoda kerak bo'lib qolsa, shu kredit masalalari deydi, shunaqa kerak bo'lib qolsa bemalol. Mana bu pultimizni bitta ko'rsatib o'taylik. Mana bugungi kunda narxlari ancha tushdi buni. Hozirgi kunda 70 dollar atrofida chiqyapti. Nu oldingi sifat ko'rsatmasin. Yaxshi, ikkita 12 ni sayratyapti, xudo xolasa. Mana bu yerda unda kichkinasi ham bor. Mana 130 dollardan chiqyapti ekan. Kombiklarimiz mana kombik, kichkina kombiklarimiz bor ekan. 80 dollar atrofida chiqar ekan. Zo'r ekan. Menga yoqdi. Uni sal kichkina desangiz, mana kattaroqlari bor ekan. 100 dollar atrofida chiqar ekan bular. Ну, частоталар tayyor. Orqa tarafini bitta ko'rsatinglar. Mana to'kka tiqasizlar, bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Mana shu o'zida inputdan gitarani tiqib, sozlab aytasiz. Mana kattasi ham bor ekan. Kattarog'i kombikda. Bu 120 dollar chiqar ekan. Yaxshi, ko'rsatmasin. Ну, asosan kattaligiga, vattiga qarab ketaveradi. И kimgadir tabla kerak bo'lsa, tabla ham bor ekan. Voy, voy, voy. Shu yerga dirish qo'yib yuboramiz. Shur mikrofonimiz ham bor ekan. Bu mikrofondan ham obzor qilganmiz, azizlar. Bitta ko'rsatib o'taylik. O'sha sifat, o'sha kattasi, lekin mazza qilasizlar Shur mikrofonimizdan bu. Keyin patolochniy bizda shu masjidlar uchun, keyin majlislar zal uchun, aktiv zallar uchun patolochniy bor ekan bu yerda. Keyin mana shu yerda bitta narsa qolib ketibdi. Yamaha kanislarimiz, kanislar bor umuman, endi keladi xudo xolasa deyishyapti. Uni ham bitta hali arzor qilamiz. Va tutun mashinalari bor ekan bu yerda. Mana xohlagan kichkinasi bor ekan, kattasi bor ekan tutun mashinalarimizda. Saksofonning dahshati bor ekan, endi narxi cheksiz ekan xudo xolasa. Telefonlashib gaplashaverasizlar. Va mikrofonlarimiz bitta ko'rsatib, bu yerda asosan hamyon boblari bor. Mana Melody M50 o'sha korobkali, rek emas, korobkali variantlari bor. JBL bor. MacGregor, mana shunaqa mikrofon bor shunda. Shu ham yaxshi mikrofon. Endi anaqasiga qarab, joyiga qarab. Keyin bu yerda Behringer mikrofonlar, instrumental mikrofonlar bor. Ichida 3 ta mikrofon chiqadi. Shu ko'p joyga chiqadiganlar uchun juda yaxshi. Op shaq-shaq ishlatsangiz ham, kattalari yaxshi, sifatlari qabul qilishlari va bu yerda Shure 57, 58, 57 yana bor ekan. Asosiysi toza sifatli i yana bitta mikrofonimiz bor bu yerda. Ko'pchilik biladi bu mikrofonni. Bu Samsung kompaniyasiniki, yaxshi kompaniya o'zi. Bu kondensatorli mikrofon, prem instrumentalni kondensatorli mikrofonda chu. Buni o'sha jivoy sostavlarga, keyin orkestr qo'yilganda ham qo'ysangiz, mana shu mikrofondan sifati toza asosiysi. Mana bu yerda QCM 9 bor ekan, Shure
juda zo'r mikrofon, mashinani obzor qilganman. Uni ham bir ko'rsanglar bo'ladi va Sennheiser mikrofonlarimiz bor. Dinakortlar xohlasa pachka-pachka turibdi. Nima xohlasanglar bu yerdan topsanglar bo'ladi. Asosiysi muddatli to'lovga ham bor. Bizda asosiy narsamizni aytmadik. Mana bu yerda aniqlarimiz bor, zalifkalar ham bor ekan, bitta ko'rsatib o'tinglar shuni. Zalifkalar ham 50 dollardan boshlanadi, tepaga qarab ketaveradi. 70, 80, 90, 100. Endi bu yerda 50 dollarga borligini bilmadim, to'g'risi. Endi bizda o'sha uzum nasi orqali mana shu do'konimizdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Asosiysi bo'lib to'lasanglar bo'ladi va naqdga ham ishlaydi. Faqat kredit emas, naqdga ham ishlaydi bu do'kon. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Yana nimalardir qolib ketgan bo'lsa, uni ham hali obzor qilamiz. Rahmat. Xo'p, aziz obunachilarimiz, bugungi obzorimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Bugun judayam ko'p ma'lumotga ega bo'ldinglar, xudo xolasa, chunki maza qilib ko'rdinglar va like bosishni esdan chiqarmanglar. Endi bu do'konimizni manzilini bitta aytib o'tmasak bo'lmaydi. Chilonzor metrodan shundoq chiqqaningizlarda, shu 9 etajga domi tagida birinchi do'kon mana shu bo'ladi. Shu yerga kelib, bemalol mana shu videomiz tagiga raqamlarni qoldiramiz. Telefon orqali gaplashib, narx-navosini kelishib, bemalol xarid qilsalar, biz xursand bo'lamiz azizlar. Sizlar bilan Apparat Obzor kanali. Sog' salomat bo'linglar.